Ey? Ha? Yaxshi yigit, yordam kerak emasmi? E tur qori yo'lingdan qolma. Gap ochig'i boshqa bahona topa olmangmi? Shu qizlarim jonga tegdi, buni moshinim jonga tegdi. Moshinangizga nima qilgan o'zi? Yangi свеч olib tiqish kerak. Свеча ni qayerga tiqadi? Свеча ni qayerga tiqish bilmaykansiz, nima qilasiz gap otib? Tiyinmasang tushunma. Yaxshi yigit, yordam kerak emasmi? Moy yoqib ketdimi deyman. Uf, toza jonimga tegdilar-ku qizlar, men tinch qo'yinglar. U sizlar tinch qo'yishlaring uchun mana gelik sotib Zaporojye olganman. Gap gelikda emas ekan, mana chiroyli ekan. Ketinglar, tinch qo'yinglar. Mana ketinglar, bo'ldi, bo'ldi, xunuk bo'ldim. Boringlar. Vau, yarashganini. Mashinangizga nima bo'lgan o'zi? Bala bo'lgan. O'zi maqsadlaring bor, mashina o'xshash emas, gap otishda. Shunday to'xtab o'tirib, keyin telefon nomerini olasan, keyin boshqa qilasan, uyingga chaqirasan, qo'lingdan ushlasan maylimi desa, keyin belingdan ushlaysan, hech bir qilmaydi-ku deb turib. Shunday ketsalar ketaveringlar. Teshik balon hech qachon ko'chada qolmaydi. Yangisini qo'yaman, haydab ketaveraman. Yaxshi yigit, yordam kerak emasmi? Qizlar, bitta narsani tushuninglar. Mashina buzuq degani o'zi buzuq degani emas. Kasani topdilangmi o'zi? Buni ustiga olib borish kerak. Orqangizdan itaraylikmi? Orqadan emas, oldin tortinglar. Bu ipingiz uzilib ketmaydimi? Bu ip emas, Essen Group kompaniyasining geotekstil mahsuloti. Asfaltga to'shashga olib ketyapman. Bu Essen Group kompaniyasining geotekstil mahsuloti. Yo'l qurilishini standartida hammasida ishlatilishi kerak. Ayrim asfaltlarda ishlatilmagani uchun yama, garmoshkalar qo'yadi. Agar bu mahsulot ishlatilayotgan bo'lsa, garmoshka ham, yama ham bo'lmaydi. Qizlar, meni chiroyim bir 300 yillarda gardak xunuklash boshlasa, bu 400 yilda chirishni boshlaydi. Tushunyapsizlarmi? Essen Group kompaniyasida buni poliesterligi ham, i poliprep PPLigi ham bor. Ayrim kompaniyalarga o'xshab buni grammajini o'ynatib bermaydi. Essen Group kompaniyasida qanaqa standartda bo'lsa, xuddi shunaqa chiqarib beradi. Chunki zamonaviy texnologiyalar. Xullas, geotekstil mahsulotining eng arzoni va sifatlisi faqatgina Essen Group kompaniyasida. Hangama talab bo'lmaydi, voy tortinlar qani? Basharalang nima qildi? Qizlar, men sevish mana shunaqa azob. Son pollen nu på millionaire. Mille, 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 millionaire.